Salom do'stlar, siz Cocktail TV kanalini tomosha qilyapsiz. Bugun sizlarga kino olamidagi eng so'nggi yangiliklarni taqdim etamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni va albatta like tugmachasini bosishni aslo unutmang. Ikkinchi yildan boshlab Los Angelesda teleko'rsatuv va filmlarni suratga olish ishlari davom ettirishga ruxsat berildi. Shunday qilib, Gollivuddagi kino studiyalar film suratga olishni qayta boshlashi mumkin. Aslida kino ishlab chiqarish sanoati koronavirusning yangi turi tarqalishi xavfi sabab to'xtatilgan edi. Amerikaning Marvel kinokompaniyasi Temir Odam haqidagi komikslarni davom ettirishga qaror qildi. Yangi komikslar tarixi ustida yozuvchi Christopher Cantwell va Temir Odam filmidagi Tony Starkning kostyumini yaratgan rassom Alex Ross bilan birgalikda ish olib bormoqda. Sujetning qisqa tavsifiga ko'ra Tony Stark qiyin kunlarni boshdan o'tkazadi va endi uni ortga, o'tmishga qaytarish kutilmoqda. Joriy yilning sentyabrida afsonaviy Tony Stark yana qaytadi deyiladi. Temir odam haqidagi kino 2008-yilda Marvel Studios tomonidan suratga olingan bo'lib, bosh rolni Tony Stark rolini Robert Downey ijro etgan. Film omma tomonidan juda yaxshi kutib olingan va ayniqsa Robertni aktyorlik mahorati sabab olqishlashgan. Taniqli hind aktyori Amitabh Bachchan koronavirus infeksiyasini yuqtirib oldi. U hozirda shifoxonaga yotqizilgan. Namaskar, this is Amitabh Bachchan. COVID-19'ga topshirgan testim musbat natija berdi. Shifoxonaga yotqizildim. Oilam va do'stlarim test topshirdi. Hozirda natijalarini kutyapmiz. So'nggi 10 kun ichida men bilan bevosita aloqada bo'lgan barchadan test topshirishlarini so'rayman degan 77 yoshli aktyor o'zining Twitter'dagi sahifasida. Keyinroq mashhur aktyorning o'g'li aktyor va prodyuser Abhishek Bachchanning ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida u ham koronavirusga chalingani haqida ma'lum qildi. Amerika kompaniyalaridan Apple va Paramount Pictures rejissor Martin Scorsese'ning Gulli oy qotillari filmini birgalikda suratga oladi. Ushbu hamkorlikdagi kinofilm uchun Paramount Pictures filmni suratga tushirish uchun Apple esa kartinani moliyalashtirish bilan shug'ullanadi. Ushbu kinofilm mashhur yozuvchi David Granning bestseller asariga asoslanadi. O'zaro hamkorlikdagi loyiha hali oxirigacha tugallangani yo'q. Ushbu asarda Oklahoma'da 20-chi yillarning boshlarida ro'y bergan qotilliklar haqida so'z boradi. Ushbu filmda bosh rollarda Robert De Niro va Leonardo DiCaprio ijro etadi. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosishni unutmaysiz degan umiddamiz.